Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Vada vada mana shashliklar. Bugungi to'g'rimiz ko'rsating sizlarga. Da-da-da-da. Nodir zayita. Sizlar bilmaysizlar qanaqa qo'llar shirinligini bularni. Chaqirganingiz uchun rahmat. Sizlar bizanikiga mehmonga kelganingiz uchun rahmat. Mana o'z qo'lim bilan stollar yasatib qo'yganimni ko'rsatdim. Mana. Mana bunaqa stollarni yasatib qo'ydim. Mana mehmon kutish jon edim, deydim-ku. Shunaqa nihoyat didor shirin. Shirinni Yasmin bilan chillasi chiqdi degan istoriya bu. Keldik mehmonga. Asal qizim mehmonga keldi. Yasmin uxlayapti hozir. Mana anjuvan ham keldilar. Xullas Songa ne ki ama? Kelinler sileyim. Taze havada didarlaşır. Sağında adam. Bana sağım. Cüdeyim. Bana uzak ayrılık bu modu. Mali, yakşilik ki. Yakşilik ki. Yasmin kodda putsin. İlhan. Şuna kadar. Azak uklu at.